Qabristonda bunaqa katta hashar eshitishim bo'yicha hali bo'lmagan ekan. Shuning uchun Xudo xohlasa bundan buyog'i endi ko'proq bo'lsin. Rahmat. Kelganlarga rahmat. Choping. Deyarli 80% qabr ustida mana bunaqa reshotkalar bor. Shuning uchun bu reshotkani birinchi olyapmiz mana bolalar bilan. Kimdir buni olib beryapti. Mana bu tomonga chiqaramiz. Bu tomonga. И bu yoqda iloji yo'q. Mashinka tozalayapti. Va tozalab bo'lganimizdan keyin yana qaytib qo'yamiz. Muhimi boshqa qabr reshotkasini boshqa qabrga qo'yib ketmaslik, xullas kalom. Ish jadal davom etyapti. Haligi aytganimdek, reshotkalari olinadiganlarini olib tozalayapmiz. Olinmaydiganlari ham bor, beton qilib ketganlari ham bor. Ularni iloji yo'q. Ukkalarimiz qo'llari bilan kattarasini ko'rsating, o'roqlarda olishyapti. Iloji yo'q. Mana uncha soat 9 bo'lyapti. Qilgan ishimiz unumli bo'lmayapti. Sabab qabrlar bir-biriga zich joylashgan. Ishlarini tozalasa juda qiyin bo'lyapti. Mana ko'ryapsizlarmi mana? Hozir shuni olib beradi reshotkani, men shuni tozalab beraman. Hurmatli do'stlar, bugun hasharchilarimiz albatta juda faol, lekin hasharchilarimiz ichida Rasul aka Ko'shirboyev ham ertalabdan beri o'zlarining jamoalari bilan keldilar. To'yga kiyadigan kiyimlarni keyin yuvib, chiroyli qilib berdilar. To'yga borasiz, lekin Rasul aka shunday hashar bo'lib turganda, shunday qabristonni obod qiladigan savobli joyda vatanimizni mana bunaqa qabristonlari go'zal bo'lishi uchun bu kiyimni men bugun hasharga kiyib boraman deb keldilar. Ertalabdan beri meni qo'limdan o'rog'imni ham olib qo'ydilar, apparatimni ham olib qo'ydilar. Xullas kalom, mana shunaqa разбойник lik qilib yuribdilar shu yerda. Ha. Endi hashar biz uchun har doim to'yda endi aka. O'shanisi yaxshida. Ha, shu. Ko'rib yuribman-da, 100 yildan keyin qaysi birimiz bor, qaysi birimiz yo'q. Albatta. Kimni kim eslaydi? Albatta. Va shu yerda ko'ryapmiz, juda ko'p ba'zi qabrlarni ko'ryapmiz. Bugun eslovchisi, yo'qlovchisi ham bo'lmasligini ko'ryapmiz. Lekin ular ham qachondir yashagan. Albatta. Biz kabi mana shu yurtdoshimiz bizni yaqinimiz bo'lgan, eng kam vatandoshimiz bo'lgan. Albatta. Shu boisdan nima deydi, bu qabristonlarni obod qilish ham bir ko'ngilni ham bir yayratadi-da, yaxshi insonni ruhiy oziqa beradi. Shu ma'noda men o'zimga ham juda bugun yaxshi o'tdi vaqtim. O'tayotgan vaqtdan qoniqib yashash bu yaxshi-da. Albatta. Ha, bugungi kunimizdan men o'ylayman, mana shu hasharda qatnashganlar hammasi qoniqadigan bitta kun bo'ldi-da, eng kamida. Shunga xursandmiz aka, shu ishda sizga kuch-quvvat tilaymiz. Hammaga ham mana shuncha odamni birlashtirish. Xursand bo'layotganimiz Toshkentdan kelibdi, boshqa tumanlardan kelgan. Hamma shu ishga hissa qo'shaman. Tojikistondan ham kelibdi, Qozog'istondan ham kelishibdi. Surxondaryo, Samarqand, Jizzax, Buxoro, Farg'onalik ukalarim bilan so'rashdim. Qoyil, lekin shunaqa. Bugun hashar ko'pchilikni birlashtirdi. Bu yerda har xil kasb egalari. Rasul akani misol uchun yo'nalishlarini bilasizlar. Meni yo'nalishimiz sport. Mana bu ukalarimizni savdogari bor, zodagoni bor, boshqasi bor. Lekin Rasul aka zalga chiqqanlari bugun bilinib qoldi, chunki 20 yoshli yigitdek to'xtamasdan ishlayaptilar. Bilmadim, shu kimdandir qasdini olgandek, apparatni mana shu kallasini olgandek, mana shu ismlarini aytib olyaptilarmi, bilmayman. Kesdim-da bugun, kesdim. Mana shu kallalarini shu ishonsalar, bitta ikkita ilon chiqib qo'y, ilonni ham kallasini uziladi. Ish qilib hayotda uzmay aka ilonni kallasini. Rahmat. Borlariga shukr. Podeshkani keldik tozalab, 12 yosh. Hammamiz qarindoshimiz yotibdi. Xudo xohlasa bir soatlarda bo'lamiz. Ko'pchilik kelishdi mana hasharga. Hammadan Alloh rozi bo'lsin. Hammaga rahmat, baraka topishsin, Alloh ajrini bersin. Aziz Said akamiz katta bir savob ish boshlab qo'ygan ekanlar. Shu Instagramda ko'rib keldik. Ishlab Xudo xohlasa savoblar olib ketamiz. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Hammaga kelganlarga rahmat. Bir qo'shiq bor-ku. Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor. Qor tagida qabr bor. Shu qabrning ichida men sho'rlikni otam bor. Hurmatli do'stlar, otasi, onasi tiriklar, hayotli. Bu gaplarni hamma kinolarda, qo'shiqlarda, kliplarda eshitgansizlar. Qadriga yetinglar deydi. Sabab bu yerda nafaqat meni otam, Bu yerda minglab insonlarni otalari, farzandlari shunaqa qabrlar ko'rdik, kichkina-kichkina chaqaloq tug'ilgan, o'lgan yilini hisoblasak, 3 oy, 4 oy, 5 oy mana shunaqalar qabrlarni ham o'qidik. Qarovsiz qolib ketganlarini ko'rib, albatta ozgina ko'zga yosh ham keldi. Mana shu dadam 1955-yilda tug'ilganlar, 88-yilda o'tganlar. Men 3 yosh bo'lganman. Tug'ilgan sanalariga ahamiyat beringlar. 10-oy oktyabr, 7-oktyabrda tug'ilganlar. Ammo 7-oktyabrda dadam tug'ilgan kuniga tug'ilganman. Shuning uchun hurmatli do'stlar, ota-onasi tiriklar qadriga yetinglar. Bu gaplarni juda ko'p eshitgansizlar. Mendan ham bir marta eshitsanglar yomon bo'lmaydi. Qabrlarni obod qilinglar. Mana shu bu dunyodagi bori butunni berishga tayyor edim. Ana shu otam bilan bir piyola choy ustida suhbatlashib o'tirsam. Erkak bo'lib tug'ilish boshqa, pasportida erkak bo'lib yozib qo'ygan boshqa, erkak bo'lib yashash boshqa. Уже 10-marta tros uzilishi, mana hozir tros yangilagani ketamiz. Ish biz o'ylagandan ham ko'p ekan. Bilmadim. Lekin hasharchilar kamroq kelishdi. Nasib qilganida endi. Ha, buni xabar oluvchisi bor. Bu turaversin, qolganlarini olamiz. Bitta gap bor-ku, qiyomat qoyim bo'lsa ham qo'lingda ko'chat bo'lsa ekib qol dedi. Nimaga? Chunki mana shu yashillik, daraxt, o'simliklar salovat aytib turadi deyishadi. O'sha o'tganlarga yengillik ma'nosi. Shu boisdan daraxt ekishga harakat qiladi. Biz endi imkon doirasida qurib qolganlarni, tikonlarni olishga harakat qilyapmiz, yashillikni qoldirishga harakat qilyapmiz. Gar uzilsa yerdan tavoning, kibrlanib ketsa zaboning, alhamduni unutgan oning, qabristonga bir bor borib ko'r. Umidimiz katta sizdan, Botir aka. Yo'q, xudo xohlasa. Hurmatli do'stlar, 15:41 biz bu qabristonni ham obod qildik, ya'ni biz buni uddaladik. Mehmonlar qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi, hammasi yaxshi, yetarli.